Qichma, ko'rdingmi? Napiga uylanyapti. iPhone aytib berib, ertalabgacha chiqsin. Qo'shlab chiq ertalabgacha, tushundingmi? Napi, Samiti. Men Chumakanku. Samiti baksi. Enang nimaga hali sen napiga uylanadigan. Ey, ey, ey. Telpakni yechib ursang bo'lmaydimi? Ye, to'g'ri aytasan. E. O'zi nimaga uryapsan? Napiga soch qo'yib uylanarmish. Napiga? Ha? E, o ayol. E, shoshma. Senga nima soch qo'ysa? Men ham uylanmoqchiman-da. Nima? Menga qara, Napiga men uylanaman, tushundingmi? Nima? Shoshmay tur. Men uylanaman. Ey, asabimni buzma. E, zo'rmisan shunchalik? Ey, Demon! Vangillamay tur. To'xta, shu bor o'zidan so'raylik kimga tegishini. Yur. Ol mana buni. Bu napi, menga tersami, unga tersami, qaysi biriga tersan? Ha, bilmasam, bir mahoratlaringizni ko'raylikchi. Bo'lmasa mahoratni men ko'rsatay. Mahorat mana bunday bo'ladi. Zamonaviy mahorat. Kecha sensiz yotolman, seni boshdan otolman, nishonga. O'xshamadi. Shu ham qobiliyatmi? Mana qobiliyat mana bunaqa bo'ladi. 24 soat haykalda qotib turish, qara. Napi, ko'rdingmi, ikkovsi kalta bo'ldi. Men mayda bo'lganim bilan men jomon. Menga teyaver. Ha, hech bo'lmaganda bitta sevgi haqida she'r aytib bering. Sevgi haqida she'r. Eshakka bo'lmaydi taqa, ishtonga bo'lmaydi yaqa. Ana, ko'rdingmi? Ha, mayli, bitta iPhone 17 Pro Max olib bering, keyin o'ylab ko'raman. iPhone 17. Ey, iPhone 17 bo'lsa odamni vapshi qizig'i yo'q ekanda, ha?